ertosh qishlog'i Oxangaron <imitation> daryosiga quyiladigan katta kichik jilg'a va ermoqlarning eng kattasi Ertosh soy yoqasida joylashgan Toponim shunos olim suyun qorayev geografik nomlar kitobida ertosh atamasini Egar tosh, iyar tosh va ertosh deb izohlaydi bu atamaning lug'aviy ma'nosi boshqa qadimiy qo'lyozmalarda ham uchraydi ertosh qadimiy qishloq yusufxo ojibningbiik kitobida shunday bir so'z bor alp erto'ng'a deydi alp erto'ng'a bu birinchibr kelib samarqandga tosh qo'ygan poyduvorni qurgan odam shu alp erto'ng'ada uni forsiylar arasiyob deyishadi o'sha alp bu insonning sifati kuchli baho er bu jinsi tonga degan arslon halii qolqoli bor arslon shu al tona degan nom bu odamni ismi bo'lgan sha paytda bu bir ming oltmish to'qqizinchi yil yozilgan kitobda shunday ko'rsatiladi demak biz turkiy xalqlarmiz o'sha turkiy xalqlarni shu bir ming oltmishinchi yillarda ham insonni ko'rinishi fe'l atvorini o'sha har xil narsalarga o'xshatish bo'lgan ekan masalan o'sha alero deb nom berilgan shunga o'xshagan ertosh degan so'zning ham o'ziga o'xshagan bir majoziy ma'nosi borki ertoshli xalqlarni ertoshli odamlarni toshga o'xshatishgan irodali baquvvat toshdek metindek mustahkam o'z öz so'zida turadigan irodali odamlar sifatida bu yerdagi xalqlarni ertoshlik deb soyning nomini ertosh qo'yilgan bu yerda anavi yo'llarga yer tosh deb qo'yilgan ye unisi bilan yozilgan bular bari noto'g'ri bo'lmaydi asli ismie asl ismi haqiqiy ismi, ismi er tosh buni biz qadimiy qo'lyozmalar qadimiy yozilgan kitoblar asosida agar sharhlaydigan bo'lsak ertosh qishlog'i o'z nomi bilan ertosh endi ertosh qaysi paytlarda qaysi davrlarda qaysi nechinchi asrlarda paydo bo'lgan qishloq deb aytishingiz mumkin ertoshni g'arb tomonida e, bir tosh yozuvlar bor buni tarixchilar petroglif yozuv deyiladi shu toshyo toshda taş yozilgan tosh bitiklari bor haligi Ha, haunda avvalgi itni yetilib ketayotgan kishilar yoy bilan otayotgan kishilar kiyiklarning rasmi toshga angob shaklida yozilgan angob rangda angob deydi uh, bu uh, soya shaklida qilingan hozir ham bor bu uni kraxmal Konstantin andreyevich degan tarix fanlari bo'yicha shug'ullanuvchi dotsent arxeologm arxeolog olims samarqand arxeologiya ilmiy tekshirish institutiga olib borib tophirib tekshirtirib kelgan ekspeditsiyasini o'tkazib ha, hozir bu o'shanda e'tirof etilishicha o'sha yozuvlar o'n besh ming yil oldin yozilgan ekan demak ertasi 15 besh ming yil da. mana qarang bu gapimizni isboti uchun mana o'sha tosh yozuvlardan belgi buni men o'zim nimaga olib borib ko'rsatganman olib borib berib topshirganman hozir angiren o'lkani o'rganish muzeyida mana shular turibdi ertashning har tomonida ashrabsoy degan jilg'asi bor ashrabsoy jilg'asidan topilgan ikki ming beshinchi yili ikki ming Bu yilgi bu so'zimizning b isboti ertashi o'n besh ming yil oldin neolet davridagi chizilgan insonlarni endi birinchi marta san'atni paydo bo'lish davriga to'g'ri keladi buni tarixina neolet davr deydi demak shlar shu paytda bor bo'lgan bu eng qadimgi ko'hna tarixi toshkent vohasining dashtli hududlarida qadimdan chorvadorlar yashab kelishgan ularning izlari tog'li mintaqalarda xususan ertosh qishlog'ida ham topilgan qishloqning hozirgi qabristonidan bir necha yillar avval dasht chorvadorlari madaniyatiga tegishli bronza buyumlar topilgan akademik ahmadali asqarovning o'zbek xalqining kelib chiqish tarixi kitobida yozishicha ertoshlik qishloq gorkovi yangi qabr qazish paytida ikki metr chuqurlikda oyoq qo'llari buklangan skeletga duch kelgan uning bosh tomonida ikkita sopol idish bo'lgan skelet qo'l suyaklarida bronza bilak uzuklar quloq bo'shlig'ida karnaygul shaklida ikkita boldoq ko'krak qafasi qismida esa bikonik shaklidagi bronza munchoqlar bo'lgan qishlog'imizda e, bitta qabriston bor buni ham o'sha shu yerdan chiqqan zeb ziynat buyumlari go'rkovlar topgan osha e, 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 qaziayotgan vaqtda topilgan zeb ziynat buyumlarini men olib borib muzeyga topshirganman hozir nizomiy nomidagi pedagogika universitetini fondida turibdi hmm. mana o'sha yerdan chiqqan ze qabistonning ismi qabistonning nomi mecchara endi bizning odamlarimiz mecchara deyishadi aslida de bu mauchera degan so'zdan kelib chiqqan bu qanday ma'noni anglatadi mauchera degani urol xalqlar biz o'zi uroldan urol rti xalqlaridan kelganmiza o'sha yerga ko'chib o bronza davri shu vaqtlarda o'sha paytda kelganda shu shu davrda kelib ko'milgan zeb ziynat buyumlari chiqdi mana bu yerdagi bizni shu mechira qabristoniga ko'milganiga to'rt ming yildan oldin yil oshiq bo'libdi yani, ortiq bo'libdi qabristonga qo'yilgan birinchi mayitga qoito'rt mingto'rt ming yildan oshibdi bu degani shu yerda o'sha hazigi mechira qabristonimiz to'rt ming yildan beri shu yerga mayit qo'yilyapti hozir ham qo'yiladi demak o'sha to'rt ming yildan oldin bu yerda o'ha shu odamlar bo'lganshu odamlar bo'lgan bu bronza davridagi odamlar kelib ko'chib shu uroroidan kelib shu yerga kelib joylashgan mana bu tosh yaular qabristondagi e, topilmalar ertoshni qancha qadimgi qishloq ekanligini endi ertoshni bir alohida bir qadimiylikni belgilab turadigan shu hududlarida toshlar bor ekan masalan inon tosh deyr ekan uni tosh degan toshlar bor ekan endi domla suyunqarayev o'zining kitobida iyar tosh egar tosh degan so'zlar bilan yozadi endi u kishi balki egarga o'xshagan toshni ko'rgandir agar ko'rgan bo'lsa endi u she'rlar ostida porlatishlar ostida yo'q bo'lib ketgandir lekin hozir egarga o'xshagan tosh yo'q ammo ilonga o'xshagan ajdahoga o'xshagan baqaga o'xshagan tosh tuyaga o'xshagan toshlar bor sandalga o'xshagan toshlar uni tosh buni tosh baqa tosh degan toshlarimizni shakllari bor shunaqa shaklli toshlar bor bevosita mana shu toshlar ham qishloq tarixi bilan bog'liqmi yo'q bu buni tarixiga bog'liq emas u tabiatning shamol sel boshqa boshqa shamol ta'sirida tabiatning ta'sirida o'sha şey, rang shakl kirib qolgan keyin odamlar i ye bu yer shu tosh shunga o'xshaydi deydi O tarixiga hech qanaqa taalluqli joyi yo'q tarixga taalluqli joyi mana <coughs> petroglif yozuv bilan e, qabristondan topilgan e, o'sha e, zebjiynat buyumlari chotqol e, tog'lari yonbag'rida dengiz sathidan o'sha e, e, 3000 ming metr balandlik tepalikdan qoyatosh e, suratlarini topilishi bu qoyatosh suratlari topilishi ham yertosh qishlog'ining naqadar bir qadim bir tarixga ega ekanligidan dalolat beradi bu qoyatosh suratlari bronza davridan to temir davrigacha bo'lgan davrlar mobaynida ya'ni to'rt ming uch ming yil avval mana shu qoyatosh rasmlarda qadimgi ajdodlarimiz tomonidan ko'plab yovvoyi hayvonlar kiyiklar ov manzaralari otlar shuningdek ov jarayonlari chizilganligini guvohi bo'lishimiz mumkin bugungi kunda bu qoyatosh rasmlari ham olimlarimiz tomonidan o'rganilayotganini aytib o'tishimiz mumkin shu bilan birgalikda ertosh qishlog'idan hozirgi kunda e, polsha e, rossiya e, hamda e, fanlar akademiyasi qoshidagi milliy arxeologiya markazi olimlari bilan birgalikda o'sha palyalit davri e, tosh qurollarini topilishi ham aynan palelik davrining o'sha ko'plab manzilgohlarni topilishi ham mana shu qishlog'imizni naqadar bir ulug' bir tarixiga ega ekanligidan dalolat beradi shu bilan birgalikda mustaqillik yillarida ertosh qishlog'ida o'sha e, akademik ahmadali asqarov boshchiligida ko'plab e, arxeologik ekspeditsiyalar o'tkazildi bu ekspeditsiyalar natijasida ertosh to'lini qabristoni ya'ni mozor qo'rg'onlari taypan mozor qo'rg'onlari shu bilan birgalikda O'rali tepa ibodatxonasi ochilganligini aytib o'tishimiz mumkin bular haqida qisqacha ma'lumot berib o'tadigan bo'lsak ertosh do'lana qabrstoni, ya'ni ertosh do'lana mozor qo'rg'onlari qovunchi madaniyatiga oid bo'lib qovunchi madaniyati biz aytadigan bo'lsak toshkent vohasidagi eng qadimiy madaniyatlardan biri sanaladi aynan biz o'sha topgan ertosh do'lana qabristondan miloddan milodiy 2-4 asrlarga oid ya'ni bundan bir ming sakkiz yuz bir ming olti yuz yillar oldingi qabr mozor qo'rg'onlarning topilishi ya'ni o'sha salkam ikkinchi to'rtinchi asrlar mobaynida bu yerda qadimgi ajdodlarimiz yashaganligidan dalolat beradi aynan biz topilgan mana shu ertosh o qabristonda mana shu qo'limizda turgan kurushkaning topilishi ya'ni yolog'i ham deyiladi bu kurushka bevosita bu kurushkada hayvon tasvirini tushirilganligi agar e'tibor bergan bo'lsangiz dastalarida qo'chqor tasviri tushirilgan ya'ni bu arxeologlar tilida zamorf idishlar deyiladi ya'ni hayvon tasviri tushirilgan idishlar aynan mana shu qovunchi madaniyatini o'ziga xos jihatlaridan bittasi ham sopollarida hayvon tasviri ko'plab tushirilganligini e'tibor qilishimiz mumkin bunday idishlar juda ko'plab topilganligini guvoh bo'lishimiz mumkin agar aksariyat barchasida ham mana shunday hayvon tasviri ya'ni qo'chqor tushrilganligini ko'rishimiz mumkin aynan dastalarda qo'shqor tasviri tushilgan shu bilan birgalikda yertoshitoi yetak qismidan o'sha taypon mozor qo'rg'onini ochilishi bu taypan mozor qo'rg'oni ham o'sha qounhi madaniyatining ikkinchi bosqichiga tegishli bo'lib ikkinchi to'rtinchi asrlarga borib taqaladi bu yerdan ham o'sha qadimiy ajdodlarimizga tegishli mozor qo'rg'onlarining ochilishi bu ham bu mozor qo'rg'onlarga e'tibor beradigan bo'lsak juda ko'plab o'sha ajdodlarimizni urf odatlari madaniyatlari ko'mish marosimlari haqida shu bilan birgalikda diniy tasavvurlar haqida juda kenglab ma'lumotlarga ega bo'lishimiz mumkin so'nggi yillarda ertosh hududlarida olib borilgan arxeologik qazishmalar vaqtida ko'plab yodgorliklar va qoyatosh suratlaridan tashqari yettita mozor qo'rg'onlar topilgan <imitation> shuningdek <imitation> arxeologlar o'rali tepa ibodatxonasini ochib o'rganishdi obidalarni ilmiy o'rgangan olimlar bu yerda yashab o'tgan qadimiy <imitation> ajdodlarimizning urf odatlari madaniyati va diniy marosimlari haqidagi ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lishdi o'raltepa ibodatxonasini ochib o'rganish natijasida shunday xulosaga keldiki, bu yerda qadimda o'sha parastlarning diniy ibodatxonasi bo'lganligini guvoh bo'ldik bu ibodatxonalarning ochilishi mana shu ertosh qishlog'ining naqadar bir qadimiy tarixga ekanligini ohangaron vodiysida qolaversa toshkent vohasida o'ziga xos bir o'ringa ega ekanligini aytib o'tishimiz mumkin shu bilan birgalikda har bir qadamda o'sha tog'li hududga chiqasizmi toqqa chiqasizmi adillikka tushasizmi har bir yerda o'ziga xos bir yodgorliklarga duch kelasiz Qolaylik mana shu qizilcha etaklarida mana bu qizilcha soyda yoki olaylik o'sha muxxonalarning topilishi mux ko'plab muxxonalarga duch kelishimiz mumkin bu muxxonalar ham o'sha qadimiy chorvador aholiga xos bo'lgan juda ko'plab mozor qo'rg'onlarni duch kelishi aynan toshdan qo'lilgan muhxonalarga duch kelishimiz mumkin mana shunday yodgorliklar bugungi kunda ertosh qishlog'ida juda ko'plab borligini ko'rishimiz mumkin demak biz mana shunday bir o'ziga uh, uh, xos uh, uh, bir xulosaga keladigan bo'lsak ertosh qishlog'i salkam o'sha paleolit davridan to hozirgi mana shu yigirma birinchi asrga qadar uzoq bir o'tmishga ega bo'lgan qadimgiy manzilgohlardan biri sifatida biz e'tirof etishimiz mumkin biz tog'ni tağını... eng chekka olis chekka hududdagi olis hududdagi aholimiz bu yerga bir ming to'qqiz yuz ellik yettinchi yili toshkent avtomobil yo'li o'tgandan keyingina bu yerdan mashina o'tadigan bo'ldi mana trassa undan oldin tirikchilik odamlari ot bilan edi hozir ham o'sha toshkent o'shayo'idan ertosh e qishlog'i o'n kilometr ichkariga kirib ketgan chotqol yan e, yan yonbog'larga jilg'alarga joylashganmiz ertaso bu yerda odamlarni yashash turmush tarzi uchun ot at, albatta at, kerak shuning uchun otsiz bu yerda yashab bo'lmaydi ot bilan shug'ullanadigan bu xalqning o'zini chavandozlari bormiha ot bizning turmush sharoitidan kelib bitta chavandoz emas bitta erkaklar emas yosh bolalar o'quvchilar ham o'quvchi yoshlar ham qiz bolalar ham ayollar ham hatto erkaklar ham ot bilan bemalol muomala qilib chopib minib ketaveradi otni uz, o'zlari taqalay oladi otni o'zlari yem berib suv berib qila oladi shuni qilolmayman degan qo'rqiq bizda nashthisoblanadi chavandozlari bor ertoshlarga ta'rif berganda yana usta xalqqam deyisharekana endi shunaqa usta o'zini taqasini ham o'zi qilaveradi ba'zi bir manbalarda o'qib qoldim ertoshda ustaxonasi yo boshqa bi ustaxona yo'q hammasi bunaqa ustalar o'sha hunarmandchilar o'zidan chiqqan degan gaplar bo to'g'ri biz a mana yamoq etikchilik poбz ustaxonasi yo'q har qanday har bir uyni egasi o'zi o'z etigini o'zini shu поябз o'zi yamab o'zi tikib o'zi ta'mirlab o'zi kiyaveradi u usta izlab o'tirmaydi kasap kanayam yok. Çünkü bu çarvadan kalktı bir yerde. Bir de koydu limonatı soyup, e, tarazı kilalıp satıştı bilmeyle. Lekin soyup, nimtelip, asıp koyup, kazanga salıp, limonat pişirip yeşil bilerdi. Tartarış kanayam yok. Birbirinin saçını yakışılıp, kızları türmeklese türmekleyalardı. Yigitleri yem, başkalarını yem, tartarışını kudresini çıkardı. bu bizda shu narsalar bunaqa ustaxonalar bunaqa ha o'zimizdan chiqadi darhaqiqat ertosh hududlarida azaldan chorvadorlar yashab kelmaganmi bu yerda ularning an'analari urf odatlari saqlanib qolingan ayniqsa ertoshlik ayollar qatiq uvitish kuv pishish uning ayronidan qurt qilish kabi yumushlarni qoyillatib bajarishadi bu qadim an'analarning bardavomligidan dalolat nasoa opa hormang salomat bo'ling menimcha qurt qilayapti shekilli ha qurt qilyaptii bir qurt yasash qilishlar jarayonlarini bir gapirib bersangiz ho'p bo'ladi buni sigirdan sog'ib olganimizdan keyin sutni qattiq qilib utamiz undan keyinichib bo'lganc ichkilikdan qolganini mana ortib qolganini maxsus kuylarda pishirib yog'ini olamiz ayroni qoladi keyin u ayronini qozonlarga quyib ozgina isitamizda tisa tuz tashlaymiz keyin o'shani sopirib nimalarda anaqa xaltachalarga olamiz maxsus xaltachalarga ayron qaynatib oliadi qaynatib olinadi keyin o'sha xaltachalarga solganimizdan keyin uni suv chiqib ketadi suv chiqqandan keyin bu suzma holatiga keladi mana shunaqa holatga keladi keyin buni tuz tashab, ba'zilar anaqa chiroyli bo'lishi uchun rayhonlar qo'shadi ko'katlar qo'shadi qalampiram ham qo'shishi mumkin endi u hammani o'zi tabiga qarabda biz endi oddiy shundoq o'zini tuz nima qo'shib qurut qilyapmiz shunaqa keyin tayyorlaymiz qurutlarni keyin yeymiz sotiladigan sotiladi shunaqada endi bu qurtdan qurtova degan ovqat ham tayyorlanadi-yu. shuni ham qilasizlarmi u qurtovalarni ham ko'proq qish faslida qilamiz mana bu qurib qolgan qurutlardan mana bulardan mana shunaqa qurganlarini maxsus kichkinagina tovoqchalarga solib ozgina suv quyib o'shanaqa nima qilinadi qo'llarda mundoq aylantiriladi eziladi keyin u juda chiroyli qutto hosil bo'ladi xuddi qatiqqa o'xshash unga keyin ozgina sariyog'ni eritib qo'shib ichiladi u juda sog'liq uchun foydali immunitetni ko'taradi ishtahani ochadi u ko'proq qaysi paytd ichiladi uni ko'proq bizlar qish paytida ichamiz mana bu oz qotiqlar kamayib qoladiyu qurutlar kamayib shunaqa paytda o'sha qurt davolardan da. endi mana bu qurtlar shakli har xil ekanda buni nia ahamiyati bor endi bu qurtlarni shakli har xilligi kattaroq qilsangiz bir ikki kun uch kunda quriydi agar kichkina qilsangiz bir kunda ham qurib qoladi shuning uchun bu hech qanday farqi yo'q buni kattasini ham kichigini ham bir xilda Taptaza, kuruşun, bu. Aplak, top toza bo'lib qurish uchun